assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar hamda o'z farzandi uchun jonini bera oladigan ota onalar bugun baliqchiliklar uchun yaxshi yangilik andijon viloyati baliqchi tumani 50 sonli informatika va axborot texnologiyalari faniga ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi 2020 yil va 2022 yil o'quv yili uchun informatika va axborot texnologiyalari fani o'rgatiladigan quyidagi sinflarga qabul e'lon qilindi 5 sinfga 30 nafar ma'lumot uchun darslar kuchli veb dasturchi va yuqori malakaga ega o'qituvchilar tomonidan o'tiladi taqdim etiladigan hujjatlar ariza o'quvchining üç 3 uchka 4 hajmdagi 2 dona fotosi ya'ni o'zimiz tilda aytganda rasmi tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomasi nusxasi ota onasining pasport nusxasi o'qish joyidan ma'lumotnoma hujjatlar joriy yilning 10 iyundan 10 iyulgacha my maktab uz sayti orqali qabul qilinadi hujjatlar onlayn tartibda topshiriladi eslatib o'tamiz saralash tanlovi joriy yilning 12-30 iyul kunlari o'tkaziladi manzil andijon viloyati baliqchi tumani aveso maf i xudoyberdiyev ko'chasi 47 uy murojaat uchun telefon 99 to'qqizlik to'rt yuz o'ttiz maktabimiz ro'yxatiga tezroq yoziling va bizni maktabimizga tashrif buyuring hammaga rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling keyingi videolarimizda uchrashguncha deb qolamiz